Hurmatli aziz suhbatdoshim. Hech kimga aytilmaydigan dard, birov tushunmaydigan dard. Mana shu depressiya, nevroz, stress oqibati sizning miyangizni sukunatga tushishi, hech narsa istamaslik. Shu joyda yana bir kishi bilmas dard bor. Bu obsessiv kompulsiv sindrom deb atalib, yopishqoq fikr degan holat ham bo'ladi. Yopishqoq fikrlar qayerdan yopishadi? Miyadan ketmaydigan yopishqoq fikrlar psixiatriyada obsessiyalar deb atalib, nevroz ko'rinishlaridan biridir. Agar nevrozning og'ir holati deb baholansa, psixoterapevtlar psixoz tashxisi qo'yilsa, psixiatrlar tomonidan davolanadi. Bunday bemorlar o'z holati me'yorda emasligini aniq bilsa-da, o'zlarini o'zgartira olmaydilar. Bu holatdan chiqib ketish olmaydi. Og'ir stress, fobiyaga aylangan qo'rquv, yopishqoq fikrlar boshlanishi bilan bo'ladi. Oila muhiti, o'ziga ishonmaslik, ta'ziq, tahdid, tuhmat, nevrozning og'ir ko'rinishi ba'zan psixoz deb ataluvchi holatga ham olib keladi. Psixologlar fikricha, inson yopishqoq fikrlarga berilganda real hayotdan ne real hayotga kiradi. Real hayot unga yoqmaydi, noreal hayotga, yo'q narsaga miyasini kirgizib, miyasini dam oldirishni xohlaydi. Bu aroq ichish, tamaki chekish, narkotiklarga o'rganib qolish, sevgi. Mana shuning ichida yana bitta holat, og'ir holat, obsessiya, obsessiv kompulsiv sindrom. Psixologlar fikricha, yopishqoq fikrlarga berilganda real hayotdan noreal hayotga kirishar ekan. Ichidan biri ovoz boshqarishi, miyada yomon fikrlar, doimiy tozalikka intilgani uchun eshik tutqichlarini ham ushlamaslik, chiroqni yelka bilan yoqish, tez va uzoq vaqt cho'milish, jirkanish, nafratlanish kabilar psixozdagi bemorlarni qiynab yuboradi. Uydagi tok, chiroq, gazni o'chirmagandan gumonga kirish, xavotirlanish ham mumkin. Biror infeksiyani yuqtirib olish qo'rquvi ham hayot tarzini tubdan o'zgartiradi. Bunday kasallikka mubtalo bo'lgan odamning xarakteri o'zgaradi. U xavotirli, vahimakash, gumondor, ko'p gapiradigan yoki umuman gapirmaydigan insonga aylanadi. Ba'zan ko'zga ko'rinish, hid, ovoz, sharpa, tanadagi jimirlashlar, isib-sovib ketish, gallyutsinatsiyalar kuzatilishi mumkin. Bunday payt ovozlari o'zgaradi, yuzlari oqarib ketadi, xarsillash, tez-tez peshob ajralishi, ko'ngil aynashi, hushdan ketish, bosh aylanishi kabi holatlar kuzatilishi ehtimoli bor. Bu inson bilan suhbat qurish hayotida bo'lib o'tgan yaxshi voqeani eslash bilan tinchlantiriladi. Psixoterapevt miyadagi yomon fikrlar, tasavvurlar va bu holatga olib kelgan stressni Shapiro usuli, Amerika psixoterapiya texnologiyasining mahsuloti, ko'z harakatlari yordamida jarohatli xotiralarni, hissiyotlarni o'chirish usuli bilan davolaymiz. Bunda stress xotirani o'chirmaydi, ammo unga yopishib qolgan hissiyotlar o'chadi. Shunda inson depressiyadan chiqishi, obsessiv kompulsiv sindromdan uzoqlashishi mumkin. Bu odamlar xotirlanaverishadi. Ovqatimda nima bor? Hozir men bu kasal bo'lib qolmadimmi? Rak bo'lib qolmadimmi? Hali uyatli spid kasal bo'lib qolmadimmi? Mana shu qo'lim bilan ushlagan edim, ana tutqichda hamma ushlovdi. Nima menga mikrob yuqmadimmi? Va o'shandagi xavotirli fikrlardan to'xtash uchun qo'lini masalan 6 marta, 7 marta emas, 5 marta yuvishni mo'ljallaydi.
4 marta yuvib olsa boshqatdan yuvadi, 5 marta bo'lish kerak. 6 marta yuvib qo'ysa yana 5 marta yuvish kerak deb sanab yuvadi. Yoki bitta gapni gapirib biror ish qiladi, go'yoki shu gapni gapirsa yaxshi bo'lar ekan degan o'ziga bir ishonchli fikr olib keladi. Yoki masalan mana shu ishni qilmasam, ya'ni ko'ylagimni 3 marta qoqmasam bo'lmaydi, menga bugun hayotimda bir yomon narsa hayotimda uchrab qoladi deb degan fikri bo'lganligi uchun 3 marta shu masalan aytaylik ko'ylagini qoqib qo'yishadi. Ya'ni bu odamlar obsessiyalarni kompulsiya bilan xavotirlarini yengmoqchi bo'lishadi. Bemor hayotida bo'lib o'tgan stres va qo'rquvni eslaydi, ammo unga shu holatidagi qo'rquv tuyg'ularini eslolmaydi, agar xotirasini o'chirib bersak. Psixoterapiya bu jarohatli psixologik voqealarga yopishib qolgan qo'rquv va vahima hissiyotlarini o'chirgach, bemor bilan birga shu xotiraga nisbatan boshqacha yondashuv paydo qiladi. Albatta, hissiyotlarni kechirish, unutish, yig'lab chiqarib yuborish orqali amalga oshiriladi. Og'ir depressiyada miyaning dofamin ishlab chiqaruvchi xizmati izdan chiqadi. Dofamin yoqimli hissiyotlarni paydo qiluvchi gormondir. Endorfin ishlab chiqaruvchi reseptorlar ham o'z vazifasini bajarmay qo'yadi. Miyadagi gippokamp qisqa xotirani uzoq xotiraga aylantirishga mas'ul bo'lgani uchun kerakli voqealar unutilib, keraksizlari ko'z oldidan ketmay qoladi. Reseptorlarning yangilanish mexanizmi tubdan izdan chiqqanicha xotira pasayadi. Miya kechagi kun rejimidan bugungi kun rejimiga o'ta olmay qoladi. Ba'zan kelajak rejimida yashashni ham to'g'ri deb qabul qiladi. O'tkir va surunkali stresslar ham insonni depressiyaga, obsessiv kompulsiv sindromini shakllanishiga olib keladi. Migren, bosh og'rig'i, yurak xurujlari, stress asoratlari, ya'ni psixosomatik kasalliklarga ham olib kelishi mumkin. Psixosomatik kasalliklar bu sizda organizmingizda kasallik yo'q, ammo ruhiyatingizda jarohat bo'lganligi sababli kasallik paydo bo'ladi. Masalan, Chicago yetligi deb atalib, bu oshqozon yara kasalligi, 12 barmoq ichak yara kasalligi, bronxial astma, allergiya va polinozlar, yurak kasalliklari, ishemik kasalliklari va qon bosim kasalliklari hamda qandli diabet, bo'g'im kasalliklari, reaktiv revmatoid artrit kabi 7 ta yo'nalishdagi o'sha kasalliklar to'plamini somatik kasal emas, psixosomatik. Aziz suhbatdoshim. Psixosomatik kasalliklar men sizga aytib bergan 7 ta yo'nalishdagi kasalliklar avvalo ruhiy jarohat orqali paydo bo'ladi. Buning ichidagi asosiy o'rinni egallaydi saraton kasalligi, qandli diabet kasalligi. Buning ichida asosiy o'rinni egallaydi astma va yurak xurujlari, qon bosimi kasalliklari. Shuning uchun quyidagi kasalliklarni davolash uchun ham sizni depressiya orqali shu kasallikka olib kelgan hayotingizdagi og'riqli nuqtalarni davolashdan boshlashimiz kerak. Albatta, tushkunlikni asorati yomon. U kasallik bilan yakunlanadi. Sizni yemaguncha qo'ymaydi. Ammo tushkunlikdan chiqish juda ham oson, agar siz kechagi azoblarni yelkangizga ortib kechagi kundan bir parchani yulib olib, har kuni uni miyangizda
hazm qilib, chaynab, taningizni, ruhiyatingizni, fikrlaringizni zaharlayvermasangiz. O'ylaymanki, tushunikdan chiqish qanchalik muhim ekanligini. Sizni kasallikka chorlayotgan taklifnoma bu, depressiya, uzoq qolib ketish ekanligini tushungandirsiz. Albatta chiqasiz.